Hammaga salom. Bugun mana shu o'yinni o'ynab ko'ramiz va yaxshimi yomonligini bilib ko'ramiz. Ketdik. Boshladik ya'ni. Yo'qsa like va obuna tugmasini bosib qo'yasizlar. Qatl qilsam like. Shuni yutsam obuna. Kommentariya yozib qo'yasizlar. Yana qanaqa o'yin o'ynay. Oh, dahshatki bu. Birinchi, ikkinchi bosqichlardan oson bo'ladi, lekin normal qiyinlashib boradi. Mana shu anons xavfliroq shu. Oxirgisi. Pullar. Oxirgi shu o'yin. Buni oxiri yo'qmi deyman. 38 tam hammasi 1000 talab bo'lsa kerakda shu. Mayli do'stlar, sog' salomat bo'lasizlar.